Bugun Namangan shahar xokimligi tomonidan shahardagi o'rta ta'lim muassasalarini oltin hamda kumush medallar bilan tamomlagan o'quvchilarni taqdirlash marosimi o'tkazilmoqda. Namangan shahar xalq ta'lim bo'limining ma'lumotlariga ko'ra, shaharda jami 85 ta umumiy o'rta ta'lim muassasasi bo'lib, joriy yilda 8813 nafar o'quvchi maktabni tamomlagan. Shundan 99 nafari oltin, 51 nafari kumush medal bilan taqdirlandi. Quvonarlisi, yana 58 nafar bitiruvchi chet eldagi nufuzli universitetlarning O'zbekistondagi filiallariga oldindan qabul qilingan. Bugun hokim va yoshlar uchrashuvi bo'ldi. Bizni universitetga qabul qilinganimiz uchun bizga telefon va gullar sovg'a qilishdi. Men Webster universiteti, Amerikan universiteti, Toshkent filialiga o'qishga kirdim, ekonomika fakultetiga. Xudo xohlasa, Toshkentda rivojlantirib, amerikanski protsess yaratmoqchiman. Shuni rivojlantirish uchun shu Amerika o'qishiga qabul qilindim. Я закончил школу на золотую медаль, и благодаря этому сегодня мне вручили сертификат и подарки от нашего городского хокима. Я поступил в Московский финансовый университет на бюджетной основе. На факультет программирования в финансовой сфере. В мои будущие планы входит обменяться опытом с иностранными партнерами, получить опыт и вернуться на родину и развить технологии нашей республики Узбекистан. Bugungi tadbir davomida bitiruvchi yoshlarga shahar hokimining esdalik sovg'alari topshirildi. Hamda Namangan shahar hokimi o'rinbosari Abdulxodi Iminov tomonidan shahar hokimi Olimjon Isayevning bitiruvchi yoshlarga tabrigi yetkazildi. Mashhur Xo'ja Ahmadxonov va Ma'za Makramova, Bezobek Kenjabay, Namanganliklar 24 kanal uchun maxsus.